Xo'p, Toshkentga ham yana bitta soatimiz sotildi, xudo xohlasa, aksiya obunachilari. Hozirgi kunda trendga chiqib ketgan Green Liondan 2026 yangilik soatimiz, xudo xohlasa, yana bittasini bir dona keluvdi oqidan. Akamizga, xudo xohlasa, mana sotdik Toshkentga. Juda ham sifatli. Akalar, sizlarga ham bitta ko'rsatib qo'ya olay. Sifatlari zo'r, xudo xohlasa. Доставка qilib yuboryapmiz. Undan tashqari bunimizni qoralari ham bor. Qoralari ham go'zal chiqqan. Ularni ham bitta og'zi ochig'i bor edi. Unisini ham sizlarga ko'rsataman. Синий si ham bir dona kelgan ekan. Qorasini ham bitta ko'rsatay. Juda trendga chiqyapti bu soatimiz. Agar kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Xo'p. Ishlashini bitta ko'rsatib beraylik. Циферблат larini ham ko'ryapsizlarmi? Ichlarini ham aylanishini. Juda ham chiroyli va sifatli. Suvga chidamli, IP68 bilan ta'minlangan, 10 kun zaryadkalari yetib beradi. Bemalol aktechga murojaat qila olasizlar. Sonlari chegaralangan.